Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar YouTube da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz do'stlar. Mana bu uyni eslagan bo'lsanglar, bundan oldingi videoroliklarimizda bu uyni travertin qilish jarayonini ham ko'rsatib o'tgandik. Endi do'stlar, bu uyimiz hozir bitay deb qopti. Hozir buni ham sizlarga ko'rsatamiz va bu uyimizga qancha travertin ketdi, usta haqi qancha bo'ldi, hozir barchasini sizlarga hisob-kitobini ko'rsatib o'tamiz. Va keyin yana bitta narsa, bu travertinni chidamliligi haqida ham sizlarga qisqacha bir eksperiment qilib ko'rsatamiz video davomida bu ham. Xo'p, keyin bu yerda yana bitta narsa, ustakalarimiz ushbu travertinni ikki xili bor deyishdi, hozir tajribadan o'tkazib ko'rishibdi. Xo'p, buni ham qisqacha video roligini video davomida ko'rib borasizlar. Xo'p, video yoqsa albatta like bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa podpisatsiya hamda qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Mana qadrli do'stlar, mana bu uyimiz. Birinchi bo'lib sizlarga sanani eslatib o'tadigan bo'lsam, bugun 7 oktyabr 2019 yil. Xo'p, videoga olinayotgan joy Namangan viloyati Mingbuloq tumani va kichik Jamashuvda video syomka qilyapmiz do'stlar. Xo'p, mana bu uyimizni ko'rishimiz mumkin. Hozir bu uyimiz mana tashqi ko'rinishi pashta bitdi. Hozir ichkarilarini ham sizlarga ko'rsataman. Hozir video davomida albatta. Xo'p, keyin yana bu yerda sizlarga bu uyimizni travertiniga qancha rasxod ketgan va usta haqqi qancha bo'ldi va nech paqir travertin ketganini ham video davomida sizlarga hisob-kitobini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, yana shu yerda yana bitta narsani aytib o'tsam, bu travertinni ustakalarimiz aytdiki, ikki xili bor deyishdi. Ikki xili, xo'p, arzoni bor ekan, qimmati bor ekan. Buni ham video davomida sizlarga qisqacha video rolik qilganmiz, ustakalarimiz o'zi qilishgan, buni ham sizlarga ko'rsatamiz arzonini, qimmatini. Xo'p, mana travertin qilishgan va keyin buni sifatini sizlarga tekshirib ko'rsatib o'tishgan, buni video davomida ko'rasizlar. Xo'p, endi mana bu uyni derazani qirg'og'iga mana bunday ramkalarni bozorda 90 mingdan sotishyapti ekan. Bu uy egalari esa bu masalan ramkani ishlab chiqaradigan joydan 55 ming so'mdan olishibdi mana shu. Hop, bu yerda mana bitta deraza, ikkita derazaga shu mana 110 ming so'mga olishibdi. Xo'p, endi mana bu yerda hozir mana derazalarni kraska qilishayotgan ekan yangi mana. Xo'p, mana keyingi video roligimiz mana bu uylarni mana bunday yer remont qilish haqida bo'ladi. Buni ham keyingi video roliklarimizda qancha rasxod ketgan va bu uy qanchaga tushishini ham sizlarga keyingi video roliklarimizda albatta ko'rsatib boramiz. Xo'p, endi hozir men uyimizni ichki darvozaxonani ko'rsatsam, birinchi bo'lib mana darvozaxonadan kirib kelaverishda mana bunday bezaklar qilinishgan mana. Mana hali suv kullari bitmagan ekan, suv kullarini mana shu suv kulni qilsa уже pastda bu uy past bitadi mana. Mana shu ko'rinishda bo'lgan. Xo'p, mana darvozadan kirib keldik. Endi mana uyni ichki ko'rinishini ham sizlarga mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, mana ichki ko'rinishi mana shu holatda bo'lgan mana. Mana hozir endi mana ochiq ayvonga ham mana ajoyib shakl berilgan ekan. Hozir buni ham sizlarga ko'rsatib o'tsam. Mana ochiq ayvonga ham mana bunday travertin qilingan. Bu ham juda ham chiroyli chiqqan mana. Fotologlar ham juda ham chiroyli chiqibdi bu. Xo'p, endi mana uyimizni umumiy ko'rinishini ko'rib olamiz endi. Mana xo'p, endi bu uyimizga umumiy kvadrat metrni aytib o'tadigan bo'lsam, umumiy kvadrat metri 200 kvadrat metr bo'lgan ekan mana shu uyimiz, polni tashqariyu ichkarisi.
Xo'p, kvadrat metrini ustakalarimiz 40 ming so'mdan qilishibdi. Bu mana shu uyimizni. Xo'p, 40 ming so'mdan qilishgan, 40 ming so'mdan qilishgan, keyin xo'p, usta haqqi umumiy 8 million so'mga to'xtagan. Mana shu uyimiz usta haqqisi. Xo'p, shu 8 millionni ichida mana shu eshik, romlarni va buni patologni laklab bersam, o'sha 8 millionni ichida договор qilingan ekan mana shu uyimizni. Xo'p, mana qadrli do'stlar, hozir biz sizlarga ushbu travertonlarni eksperiment qilib ko'rsatamiz qo'ldan kelgancha. Mana hozir bizga mana suv bilan shu travertonimizni suv sep yaxshilab chiqarib ko'ramiz. Mana hozir birinchi suv sep ko'rsatdik, keyin sizlarga qolganligini aytaman. Mana ko'rib turganingizdek, suvni sachdik. Mana suvni sachganimizdan keyin mana yaxshilab ishqalasangiz, bu qo'lga chiqqani yo'q mana. Xo'p, sifatsiz travertin bo'ladigan bo'lsa, buni yaxshilab ishqalasangiz, bu erib, oqib tushib ketadi mana travertin. U sifatsiz travertin bo'ladi. Bu mana ko'rib turganingizdek, bu travertin mana sifatli travertin. Biz ustakalarimiz mana shunday sifatli travertinlardan foydalanishadi. Mana bunisini ham ko'rishingizda, mana bunisi ham qo'lga chiqqan yo'q mana. Nariga arzon travertin bo'lsa, mana yaxshilab ishqalasangiz, bu mana uqalanib bunday erib tushib ketadi. Mana shundan bilib olsangiz bo'ladi. Xo'p, bu hozir buni lak sepilmagan, buni ustiga bu lak sepilgandan keyin bundan ham mustahkam bo'ladi. Keyin bemalol shu mashina yuvadigan karcherda ham bemalol buni yuvsangiz ham bo'laveradi.